bir xato ish qilganman, Dejora. Qanaqa xato ish? Men Lola ismli qiz bilan bo'lganman. Nima, yo'lingni topolmay qoldingmi, menga urlasan? Ha nima? Aslida qizarib bo'zarishingga boshqa sabab bor. Meni bilmay deb o'ylayapsanmi? Bor. Oydin o'z aytsa boshqa gap edi. Sen bilan pachaklashib o'tirishga vaqtim yo'q. Oydin, shoshmang. Iya. Bu nima qilganingiz? Hey, yo'biyo, otakami yoraydidingiz. To'g'risini ayting. Agar qalbingizda boshqa yigit bo'lsa, men sizga xalal bermayman. Suymaganga suykaladigan odatim yo'q. Nimaga siz birdaniga arazlashga o'tib oldingiz? Shunga. Men ham shu paytda o'zbek qiziga uylangim kelib ketdi. Lekin bizning qizlarimiz hammaga ham bu iltifotni ko'rsataverishmaydi-da. Klapan joydan chiqib, silindr ichiga tushgan. Porsche'ni teshib o'tib, shatlni qishaytirganda. Sizning lolangiz xayolingizda qanday turgan bo'lsa, bu rasman shunday turibdi. Tushunmadim. Ishonmagan bo'lsangiz, nega bu gapni menikigacha ko'tarib keldingiz? Men senga tinchlik tilayman. Men ham senga tinchlik tilayman, deyapti. Oyjon. Oyja. Suvdan ichi. Oyjon. Strelyal. Nima degani? Strelyal. Kim otdi? Kim otdi? O'quvchi shu joyini. Bizni tashlab ketmang, oyjon. Onajon, ko'zingizni oching. Nima bo'ldi sizga? Bizni tashlab ketmang, oyjon. Iltimos, oyi. Onajon, qo'rqitmang bizni. Oyjon! Onajon! Onajon, ko'zingizni oching. Nima bo'ldi sizga? Aka, nima qilib bu yerda bir o'zingiz turibsiz? 2 soatdan beri qidirmagan joyimiz qolmadi, aka. Yuring uyga, yuring. Qo'y, aka. Bormayman. Meni o'z holimga qo'y. Sizga nima bo'ldi, aka? Men yomon o'g'ilman. Unaqa demang, aka. Onamdan ko'ra boshqa ishlarni muhimroq bildim. Yugurupman, yelibman, shunday bo'lishi shart debman. Hech bir zog' arshda eng mohir kotib ona izoring umrining so'nggi yilini yozyapti, ogoh bo'l, demapti. Mana endi onam yo'q. O'lim haq, aka. O'limni bo'yniga olmagan kofir bo'ladi. Oltoy motor zavodiga bor, bizga pulli shartnomalar kerak. Ularga yangi ilmiy nazariyalar beraylik. Jihozlarni arzonlashtirish, qulaylashtirish ishlarini yakunlaylik. Ular bizga haq to'lashsin. Bu ishni faqat sen eplaysan. Amaliyotni ham, nazariyani ham birdek yaxshi tushunasan, deyishdi. Oltoyga boribman. Institutning mablag'i ko'payishiga hissa qo'shibman. Ammo hech kim menga seni yolg'iz ulg'aytirgan onang oldidagi qarzlaringni uz, vidolashuv onlari yaqin demapti. Bo'ldi endi. O'zingizni ko'p ham ayblayvermang, aka. Men g'aflatda qoldim, aka.
markazdan kvartira kerak deb ne amaldorlar oldida sarg'aymadim. Qancha vaqt uysiz, ijarama ijara yurdim. Aka. Oxiri qaynanamni bo'shagan ikkixonali uyiga ko'chib o'tdim. Menga ajratilgan 4 xonali uyni esa Ibragimov degan amaldor sotib yeb yuborgan ekan. Shu yelib yugurishlar bilan vaqt o'tkazibman. Eh, onajon. Endi uyli bo'lganimda bag'rimga shamol tekkanida siz meni tashlab ketdingiz. Baribir. Onam sizni hammamizdan ko'ra ko'proq yaxshi ko'rardilar, aka. Men yomon o'g'il bo'ldim, ukajon. Qo'limdan kelganicha yeldim, yugurdim. Baribir onamiz umriga umr qo'sha olmadim. Yaxshi o'g'illarning onasi uzoq yashaydi. Men yaxshi o'g'il bo'la olmadim. Bo'la olmadim, uka. Bo'la olmadim. Vaqt o'tishini qarang. Bir pasda aspiranturani bitirishimizga ham 1 yil qoldi-ya. Ha, nimasini aytasiz? Endi tezroq nomzodlik ishini yoqlashga harakat qilsammikin? Zo'r-ku, harakat qiling. Uddalay olarmikman? Albatta uddalaysiz. Men siz tomondaman. Rahmat. Oydin, men doim siz yordamingizga tayanaman. Har doim. Ketdikmi? Xo'sh. Qayerga boramiz? Bilmadim, o'zingiz aytingchi. Navoiy teatriga boramiz. Bekor bu yerga keldik. Hamani ham qayeridir og'riydi-yu. Qachondan beri axir belim og'riydi deysiz? Kasalxonaga boring desam bormaysiz. O'zim olib keldim-da. Rahmat. Lekin siz bilan doktor yurish men uchun noqulay. Nimasi noqulay? Sizning sog'ligingiz o'zingizga kerak bo'lmasa, menga kerak. Iltimos, tezroq yuring. Sog'lik bilan hazillashib bo'lmaydi. Og'ir narsa ko'tararmidingiz, qizim? Yo'q, men jismoniy ish qilmayman. Aspirantman. Chexlarni servislarichi? Qanaqa servis? Bu kishi yaqinlarini sovg'a bilan suyuntirishni yaxshi ko'radilar. Har ta'tilga borganlarida chexlarni 10-15 kilo keladigan servislarni olib, vagonma-vagon ko'tarib yuradilar. Qizim, ey, sizni bu gavdangizga 2-3 kilodan ortiq yuk ko'tarish yaramaydi. Men o'zim bu kishiga ko'tartirmasdim. Mana, dorilarni yozib qo'ydim. Endi bu yog'iga yaxshilab ovqatlanavering. Buyrakni yog' bossa, og'riq to'xtaydi. Bu tibbiyot tilida opushchenie pochki deyiladi. Yoningizda shunday lochin yigit bor ekan, siz bu ishni qilmang-da. Ha. Xavotir olmang, doktor. Bundan keyin shu qizning sog'ligini o'zim nazorat qilaman. Juda ham yaxshi. Mana. Ayollar salomatligi o'zlariga qaraganda bizga ko'proq muhim. To'g'ri. Rahmat sizga. Salomat bo'ling. Xo'p. Ketdik. Mana, sizning sog'ligingiz haqida qayg'urish huquqini ham qo'lga kiritdim. To'g'ri-yu, lekin Oybek aka, buyrak, nozik a'zo. Kasalman bo'lib qolsam-chi? Vahima qilavermang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Keyin siz menga qanday bo'lsangiz, shundayligingizcha keraksiz. Ketdik. Thank you.
nima bo'ldi? Tinchlikmi? Ha. Ha, tinchlik o'zi. Qayerlarda yuribsiz? Shu yerdaman-ku. Doim yonimda bo'ling. Bo'ldi. Olay agar charchadim. Mana shu joyga o'zimni tashlayman, qotaman, Oybek. Ha, bilas aka. Ne giljayapsan? Kuladigan gap gapirmadim shekilli. Otello spektaklini ko'rganmisiz? Ha. O'sha zanjiga o'xshab, faqat ko'zlaringiz qopdi, yaltirab. Ha, Otelloga o'xshagan bo'lsam, o'xshagandirman. Ammo hozir aqlim boshqa narsaga yetmayapti, Oybek. Uyqum kelyapti. Bilas aka. Xo'sh. O'rningizdan turing. Bir amallab uyga yetib olish kerak. Dush-push qilib odamda yo'qlash kerak. Ovqating bordir, ha? Bor, bor. Menga 17 ni berib yuboring. Siz chiqavering, men hozir chiqaman. Mana, 17. Oting. Faqat tushirib yubormagin. Maladet. Assalomu alaykum. Shu yerdami deysiz? Va alaykum assalom. Sizni qidirmagan joyim qolmadi. Tinchlikmi? Darsdan keyin muzeyga bormoqchi edik-ku. Ha. Uzr, Oydin. Bora olmasam kerak. Nega? Nima bo'ldi? Nomzodlik ishimni, dastlabki maqolalarni ilmiy kengashga topshirishim kerak ekan. Zo'r-ku. Zo'rlikka zo'r. Lekin 3 yillik umrimni biror soatini ham o'z rohatim uchun sarflamayapman. Muhandislikda ichki yonuv dvigatellarini sinash eng og'ir yo'nalish. Kerak paytda payvandchi, kerak paytda chilangar, umuman biror ishdan qochganim yo'q. Ammo nima qilay? Nomzodlik ishimni muddatidan oldin topshira olmadim. Tushunmadim. Sizga kimdir nimadir dedimi? Xayr-xohlarim ko'p, lekin azlar Erkinga o'xshagan og'oyinlarim ham yo'q emasdi. Ular allaqachon sal kechikkanimni bilib, har xil gap-so'zlar qilib yurganmish. Siz ularga e'tibor bermang. Qanaqa qilib e'tibor bermayman? Bu yerda meni shanim haqida gap ketyapti. Ilmiy rahbaringiz nima deyapti? Yordam berarmikan? Yaxshi ham Oqil Usmonovich bor ekan. Men uchun yana balogardon bo'lyapti. Oliy ta'lim vazirligiga xat qilib, men qilayotgan ish davlat ahamiyatiga molik ish ekanini aytib, aspirantura muddatini cho'zishga ruxsat so'radi. Ruxsat berishdimi? Berib bo'lishdi. Vazirlikdan chaqirtirishdi. Bordim, vazirning o'zi gaplashdi. Ketma-ket savollar berdi. Xo'sh, javob bera oldingizmi? Javoblarim ma'qul keldi shekilli, 8 oyga aspirantura muddatini cho'zib berishdi-yu. Tabriklayman. Ha, lekin men ana shu 8 oy ichida nomzodlik ishimni yoqlab, olim bo'lishimni isbotlab berishim kerak. Shuning uchun Oydin xafa bo'lmaysiz. Muzeyga endi 8 oydan keyin borsak kerak. Mayli. Siz muvaffaqiyat qozonsangiz, boshqa narsaning keragi yo'q. Rahmat tushunganingiz uchun. Yaxshi ishlang. Charchamang. Thank you.
Bu nomzodlik ishini yoqlamaslik kerak. Bu juda ham mushkul masala. Uni aql o'tkirligini hamma juda ham yaxshi biladi. Boriyev. Uni butunlay yo'q qilishni yoqlasangiz yaxshi bo'lardi. Aytdim-ku qiyin deb. Agar nomzodlik ishini yo'q qilsangiz, yana qo'shib beraman sizga. O'rnib ko'ramiz. Mumkinmi? Keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Domla, yaxshimisiz? Rahmat. Charchamayapsizmi? Rahmat. Chaqirtirgan ekansiz. Ha. Sizni ilmiy ishingizga rahbariyati men tayinlashdi. Iya. Oqil Usmonovichga nima qildi? Ular bir muddat Alger universitetiga dars bergan ketdilar. Shunaqami? Endi hamma masalani birgalikda hal qilamiz. Xo'sh, gapiring. Gap shundaki, nomzodlik ishimni yozib tugatgandim. Dissertatsiyaga asos bo'lgan ilmiy ishlar ham tugatildi. Tez yurar dvigatelni yaratdik. Mana dissertatsiyam. Menga qaray. Bu hamma xato-ku. Yo'g'e, bo'lishi mumkin emas, domla. Men bu ishni ustida juda ham ko'p izlandim. 3 yildan ortiq izlandim, domla. Bu yerda oxirgi 1-2 boblari qolgan xolos dissertatsiyamni. Men buni qabul qila olmayman. Siz bilan 2 yildan so'nggina uchrashamiz. Bir yil ilmiy natijalarni qayta ishlaysiz, yana bir yil dissertatsiya yozasiz. Endi bemalol chiqib ketish mumkin. Domlajon, bunday qilmang. Ya, kech bo'lmasa buni ilmiy kengashga o'qiting. Axir men juda ham ko'p ishlaganman buni ustida. Bunaqa ko'p xato bo'lishi mumkin emas. Siz ilmiy kengashga bitta o'qitib ko'ring, agar ular yo'q, bo'lmaydi deysa, keyin yana boshqatdan yozaman. O bola, sen kimga aql o'rgatyapsan? Men xom xatolik ishi qabul qila olmayman. Qachon mukammal qilasan? Ana undan keyin ilmiy kengashga tavsiya qilaman. Tushundingmi? Endi boshsan. Ishlar qalay bo'lyapti? Yaxshi. O'xshayaptimi? O'xshayapti. Unda yaxshi. Ko'rishamiz.
bormi Oybek? İyi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ustoz, yaxshimisiz? Tuzumisiz? Rahmat. Yaxshi keldingizmi? O'zing yaxshimisan? Rahmat, Xudoga shukr. 6 oydan beri sizni kutaman-a. Yaxshi borib keldingizmi, ustoz? Rahmat. Biroz ta'til olishga majbur bo'ldim. Lekin ta'tilda ham faqat seni ishing haqida o'yladim. Xo'sh, ishlaring nima bo'lyapti? Shu xabaringiz bormi, yo'qmi, ustoz? Siz o'rningizga Bo'riyevni rahbar qilib tayinlashgandi. Endi ular ishing hali tayyor emas, bo'lmaydi. 1-2 yil ko'rib chiqqin, keyin ko'rsatarsan dedilar. Shunga hozir qayta hisoblab chiqayotgandim chizmalarni hammasini. Qani? Menga berchi. Mana, boshdan ko'ring. Xo'p. Demak, ya bunday. Men buni bafurji ko'rib chiqib, Bo'riyev bilan o'zim gaplashaman. Kelishdingmi? Rahmat, ustoz. Xo'p. Xo'p, xo'p. Men Mumkinmi? Keling. Ey, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oqil Usmonovich, yaxshimisiz? Salomatmisiz? Tuzoqmisiz? Rahmat. Oybek Toyirovni dissertatsiyasi yoqlashga tayyor. Qanaqasiga? Bo'lishi mumkin emas? Bo'lishi mumkin, janob Bo'riyev. Yosh umrini ilm fanga bag'ishlagan odamni nega dissertatsiya tayyor bo'lmasligi kerak? Dissertatsiya tayyor. Siz esa, janob Bo'riyev, hali uzoq vaqtgacha bo'lishi mumkin emas deb o'tiraverasiz. Salomat bo'ling. Dört günden beri qar so'rab bormagan eshigim qolmadi. Nima ilm olami bedarvozami? Простите, что с его личностью? Bu masalani o'zimiz hal qilamiz. Sizningcha biz ahmoq ekanmiz-da. Suymaganga suykaladigan odatim yo'q. Nimaga siz birdaniga arazlashga o'tib oldingiz? Shunga kimlardir kular
Yaxşısı bu haqda tortishib o'tirmaylik. Sen menga tegma, men senga tegmayman, deng. Xada. Nima, men shartlashilgan puldan quruq qolamanmi? Olasan pulingni. Bu gapni Oyddinga aytish kerakmi-kin? Yig'lama. Siz hozir birinchi o'rinda o'zingizning sog'lig'ingiz haqida qayg'uring. Qabul qilish qilmaslik sizning ixtiyoringizda. Vijdonim buyurganini qildim. Uchib kelarmidi? Men sendan rozi emasman. Sen kimga aql o'rgatyapsan? Men xon xatali ishi qabul qila olmayman. Tez yordammi? Tushundingmi, bilib qo'y. Tushundim. Shadley.